Yigitlar, akalar, birodarlar, şu narsa esimizde tursun. Bizga oila tutishlikda, farzandlarga muomala qilishlikda, xotin tutishlikda Muhammad alayhissalom ibrat bo'ladi. Rasululloh hayotda qanaqa achchiqli bo'lsa hammasini totigan birodarlar. Aytamiz-ku, qanaqa maqom uchrasa inson bolasiga hayotda. Rasulullohga hammasi uchragan. Rasululloh yetim bo'lgan, Rasululloh kambag'al bo'lgan, xo'r bo'lgan, boy bo'lgan, podshoh bo'lgan, kuch-quvvatli bo'lgan. Ayollarga, zaifalarga lütf bilan muomala qilishlik faqat karim insonni qo'lidan keladi. Ayol kishiga yumshoqlik bilan, muloyimlik bilan muomala qilgan, kechirimli bo'lgan odam zaif bo'lmaydi. Aksincha, eng quvvatli odam shunday bo'ladi. İnsan bolasiga uchrashi mümkün bo'lgan hamma bosqichdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'tgan. Shuncha har bittamizga ibrat bo'la oladi. Hayotimizda har bitta bosqichda, har bitta etapida bolasini ham yo'qotgan. Bilasizlar, payg'ambarimiz bitta qizi Fatima onamiz payg'ambarimizdan keyin qolgan. Aytyapmiz-ku, hamma bosqichdan o'tgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam.